Qayog'im qichyapti? Ko'zim qichyapti manimcha. Ha, Fozil Chaqmoq. Voy, Nodir Shilta, yangi mashina oldingmi? Yangi mashina oldim. Qalay? Voy, молодец. Buyursin. Yaxshi kunlarga mingin, buyursin. Rahmat, senga ham buyursin. Buyursin. E? Uni nimagur, nima bo'ldi bunga? Ko'z tegdimi? Yangi mashina. Nima bo'ldi? Ko'z tegdimi? Hayronman, salondan olib chiqdim hozir. Voy, shunisi yomonda. Yangi devding-ku. Salondan olib chiqdim. Ah, attang. Bugun xohlagan narsangni olib Yo'q, beraman. Rustam. Ay, Jo'rabek, sal qayoqqa ketyapsan? E, Fozil Chaqmoq, yaxshimisan? Ha, bugun kelining bilan 20 yil bo'ldi to'yimizga. Ko'z tegmasin, 20 yildan beri biron marta ham janjal qilmadik. Shuni yurib kelaylik. Voy, ko'z tegmasin, молодец, молодец. Havasim keldi. Ko'z tegmasin baxtinglarga. Ha, gazni o'chirdingmi? O'chirmabman. Nimaga o'chirmading? Ishdan chiqib siz o'chirsiz kerak. Yo, nimaga men o'chirishim? Sen ayol kishisan. Men yangi ishlatsam bo'lmaydi. O qo'ling tushirib добро. Maydonga otaman seni. Urushmanglar, o'lsin shu gaz. Ey, ko'z tegdi mana sizlarga. Bor qo'l uyga, hech qayerga borma. Voy, gaz o'lsin. Mana senga 20 yil, tushundingmi? Mahallada dudugam o'qasganing hamroh. E, ha, nima yoshinib ketyapsan, ukajon? Bu yoqqa kecha. E, basharangga ot tepdim. Nima bo'ldi, ukajon? Qaramang amaki, momam aytdi, Fozil Chaqmoqni ko'zi qattiq, ko'chaga chiqsang qora kuya surtib chiq, ko'z tegmaydi dedi. Shunaqa dedimi? Bor yo'qon. Qaramayapsizmi? Ben nima qarayman, o'libmanmi senga qarab? Bor, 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 kelaver. Ha, palakat ko'z tekkanda ham yomon ko'z tegdimi deyman-da. Tiroqsot kiyimni hech narsa qilmadim. Ha, ukajon, qora kuyang ish bermabdi-ku. Voy, momang adashibdi-da. San ham palakat bo'lar ekansan, ey. E, Fozil Chaqmoq. Sasiq, ey, Jo'rabek sariq qalay? Uylar, yangi uylar muborak bo'lsin, ey, gap yo'q, gap yo'q. Kelin pirpirak ko'ylaklar muborak bo'lsin, muncha chiroyli bu. Xush kelibsizlar. Oo, vannalari ham kenggina ekan, kattagina ekan, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, zo'r ekan. Ichkari kiramiz. Zo'rchi ekan. Ko'z tegmasin. Qani ilohi omin. Qadam yetdi, balo yetmasin. Ya! O, nima bo'ldi? Voy, ular dadasi vannadagi truba yorilib, fashillab suv oqib ketdi. Ha, palakat ko'z tegdimi deyman-da. Ko'z yomon. Mana bir qaray. Ko'z yomonda, ko'z yomon. Ya, qo'shni, bir soat bo'ldi, biz ketaveraylik, nima qilaylik? Hozir, qo'shni mana bu yerga bo'ldi. Ko'raylik, ko'raylikchi. Bir chirigan u yo'q ham. Nima bo'ldi qo'shni? E, ko'rmaysanmi? Yangi uyga eski trubalarni qo'ygan, portillab hamma joyga suv toshib ketdi. Keyin nima qildingiz? Mana Jib Group kompaniyasidan issiq va sovuq suv uchun kanalizatsiya trubalarini o'rnatdim. Bundan tashqari bu kompaniyada plastmas stol, stullar, bochkalar, xullas 2000 dan oshiq santexnika mahsulotlari va xo'jalik mahsulotlari bor. Hammasi sifatli va baquvvat. Yo'q, shunaqami gap? Hamma ko'raylikchi. Trusigingiz chapa kiydingizmi? Yo'q, nimaga? Nimaga ko'z tegmayapti? Ha, bu Jib Group bunga jin ham urmaydi. Yo'q. Qanday qarachi? Yo'q, ishlayapti. Ko'zimga ko'z tegdimkin, ha? Vai, bana, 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 vai, vai, bana.